Sizlar bilan kanalni ikkinchi qismi, g'orda yashashni ikkinchi qismi. Sizlar nima obuna bo'lmayapsizlar? Obuna bo'linglar, bolalar. Kreativmanmi? Ha, kreativdan narsalaring hisob bo'ladi. Mana narsalar. O'zim narsa O'zingga. olmadim. To'rtdim, mana bunaqa ana ko'zoynak. Ana unaqa, nima edi? Kechqurunga ko'radigan damlama. Men o'zimga olaman. Men o'zimga olaman, sen o'zingga ol. Olmasang-chi. Sen o'zingga ol, tentak. Man ovqat qilmadim, aytgancha ovqat olmadim o'zim. Oh, Olayman. Stol ikkinchi qismi. Ana g'orda yashashni ikkinchi qismi demoqchi edim. Akamni atini ko'ryapsizlarmi, qanday g'aybat bo'lyapti. Beshafqat. Man o'zimga narsa olsam. O'zingni bil, beshafqat, sen bir o'lan. O'zimdagi. Anaqa sehrli kreativ. Sen buni ko'rmading, sen buni ko'rmading. Boy qo'y. Men ko'ryapman. Ko'rmading, ko'rmading, sen buni ko'rmading. Boy qo'y. Man darajani ko'tarib olamanda shisha orqali. Men ham. Shisha oladi. Bayram Ukam shunaqa bo'lyapti. Shisha olyapsan, daraja shishachasi. Ha, olmayapti. Daraja shishachasi olaman, darajani ko'tarib olaman. 17 ga qo'yibman birdaniga. Darajam boyini 6 edimi, 17. 7 qo'yibman. Ovqatimizga ham ovqat solish kerak, bog'liq. Akam darajasi soat olishimiz kerak. Soat kerak bizga. To'xtada, bitta olovli qilich qo'yib bo'lmaydi olovli. Olovli qilich kerak. Skeletlar. Darajasi necha bo'lsa berar? Bilmadim, 23 bo'lib ketibdi mana darajam. Birdaniga. Daraja damlama qilgan olay, menga ham ko'rsatib yubor. Birinchi boshi anaqa kirib, anaqa turadi. Mehmonlar, mehmon, mehmon, mehmon. Hamma yoqda mehmonlar ko'p. Man darajani ko'rsatdim. Darajani ko'tarib. Ulijon. O'zimga bitta qilich olib olay. Bo'ldi. To'xtanglar. Mana bunaqa joylar qo'yib qo'yamiz. Hozir bolalar, to'xtada, man suvayr qildim. Suvayr emas, kreativ turibdi. Suvayr qilyapman-da shu. Ha, bo'l endi. Ye, 24 bo'lib ketibdi daraja. Man o'zimga hali 2 shisha olib olganman. Bu anavini olyapti. Nimaga? Nima? Ha, bo'ldi, mayli. Va, lapsni. Biza kondamiz-ku. Ketdik yarim kirkan ol Sen qilich. olaver, man. Qilich kirka ol. O'zingga ovqatlar solganmisan shu? Hali kechqurun ekan. Ertalab uxlab. Akam chiqib ketdi, bolalar. Yo uxlayapti, yo sen uxlamasang qanday vaqtga kelib olding? Ha, bo'ldi. Uxlaymiz o'zimiz ham. Endi qilich. Ketdi, давай. Sen Men aslahalaring bilan boryapsan-ku. Garing, man ikkinchi aslaham. Siz boraman, chunki menda qilich bor. Manga Sehrlanmagan qilichim. emas, nezaritdan 6 Manga. 7 gacha. Yo, urdimchalik kelayotgan ekan. Uhaha, aql anavlar ko'p. Urdimchalar qaraydi. Ey! O't, блядь, men faqat yiqilib ketaman. Va qochish kerak. Jonim kam bo'lyapti. Joni kam benim, jonimni olaman. Kim o'lib qolib ketmadi. O'lib ket, qaymisan zombi, o'lib ket. Olamiz. Aslahalarim o'sha qolib ketdi. Yo, pastga qarasam aka. Urdimcha skeletlar tiqilayotibdi pastda. E, sen aytuvurman, ketdim, narsalarimni olib kelay. Yo'q, uchta zombi, bitta creeper, ikkita urdimcha, uchta skelet bor yotibdi. Meni qilichim. E, man qaradim. Man konga tushdim, lekin kirka olmabdi. Qancha qilsa sen? Man bor. Voy, блядь, man qilichim E, yo'qoldi. Lapis oluvdingmi, olmadingmi? Ay, masalan, hozircha mana buni kiyib turamiz o'zimizda. As anaqa qilib. Meni bosh kiyimimga nechi ball berasan uni? Undan 0 0 0 0 0 0 10 ball. 0 10 ball. Ey, ana bor ekan, ko'mir olaymi? Ko'mir ovqat pishirishga kerak bo'ladi. Sabrim chidolmayapti, men qaqaman. Men mana bu yerdan endi qanday qilib chiqaman? Tiqilib qoldim. Ikkitagina ko'mir olibman. Tiqilib qoldim. Zaynab qilaman, Zaynab qilaman, Ular nimada bitta kino oshna ko'rdim. Ularni nima ko'rib qoch. Ey ukam, harakat, harakatda barakat, barakatda palakat. Voy, блядь. Man yuraverman, ko'mir olaman, ko'mir. Mani o'zi lapis. Ha, o'zim o'ldiraman. Kun bor ekan. Voy, balla. Temur! Temur, olimga che, olimga qil, olimga che. Man o'zim o'ldiraman. Tepaqa, tepaqa, tepaqa. Qanday tepa qilaman Tepa sen? Qilolmaysan. E, bu biza, a, mana. Mani olimga tepa qildi. Teleportni bosasan, mani olimga che, давай, ketdi. Man olim keldi. Islomni bos ustiga, islom, islomni bosdingmi? Ha, bosdim. Bo'ldi, keldim. Keldingmi? Ha, keldim. Ya, Ha, keldingmi? Qara, mana bu konni. Voy, bildim, mana bu konni baytda emas. Ana yerda bunaqalar anonlar bo'ladi, nimada? Keyin qanday chiqamiz tashqariga? Man bilaman, ukam, sen kirma bo'lmasa. Man ko'p bala temir qo'zaman. Vow, temir! Bizga Atiga mashala, bittagina temir bormi? mashala kerak bizga. Mashala, mashala. Mana yerda yo'qmi, yo'q. Mana mashalalar mana bu yerda bor-ku. Mana bunaqa joylar. Mana mashala Bunaqa bor. Shuncha yo'l bu aka orqangizga ko'rmay ketadi. Urdimcha ovoz keldi. Urdimcha ovoz keldi shu. Urdimcha bor bu yerda. Ehtiyot bo'l. Ko'tingni. E, mashalani qo'yib ketmasan, ko'rmayapman. Bunaqa izchadan ke, Islomlik degan yozuvdiki topasan-da mani. To'xta, mashala qo'lingga. Ha, bor. Ikkita bor. Yiq bilan pastga tushib ketdim. Yeb bila. O'tiraman chiqish yo'li. Mana bu yerda poyezdcha yo'qmi, poyezdcha? Ko'r ketdi O'zi o'zimiz. nimadir ko'ryapsanmi? A. Ey, bosh kiyimini qani? To'pol so'z ichida. Qo'y. Mana shu yerda boraman. Qaysi tarafga? Ko'mir bor ekan, ol. Ovqat pishirishga kerak bo'ladi. Keyin qanday boramiz aka shuni? Man yaqindan yur, man o'zim bilaman. Ha, shuncha darajam yo'q qoldi. O'ldim. Yo'q, bilan pastga urdimchaylar bazasi bor ekan. Ey, pastga ana urdimchaylar anonsi bor. Hali tushgan yo'q. Tosh kavlaymiz. Voy, zaharladi mani, zaharladi. O'zing. O'ldirdim. Atiga bittagina ekan. Tosh kavlaymiz, tosh kavlaymiz. Nimadir bormi bu yerda? Yo'q, hech narsa yo'q. Tosh kavlaymiz, tosh. Urdimchaylar bor ekan faqat. Tosh kavlashdan nima qilyapmiz? Ko'mir kavladim. Lapis topolmadim lekin. Voy, Roma. Yana urdimcha, zaharladi mani. Jonim uchtagina. Chiqish kerak, chiqish yo'lini topish kerak. Ukam, zamonaviy bo'lib ketdi, professional bo'lib ketgan o'g'irlar. Sen o'shancha uzoqdamisan mana. Voy harom, qanday keldi? Jonim bitta, voy o'lim. To'xta, man boraman o'zim. Man bilaman. Akam o'ladi o'zi. Ana uni ishlatmabman. Himoyam bor edi, himoyam. Lekin shuni ishlatmabman-da. Va ha. Man o'lgan joyimni topdingmi? Man boryapman o'limga. Tepa man tepa qilolmayman. Ko'rkam yo'q, temir bor ekan. Man san o'lingga tepa bo'laymi? Yo, tepa bo'lma. Man hozir o'laydigan joyim. Ey, jarayman, qanday topaman o'laydigan joyimni? Va o'ynay, va o'ynay, meni ham o'ldirib qo'ydi. Aslahalarimni kiyib ol, ana zombi. Man topdim aslahalarimni. Voy! Meni ham o'ldirdi. Harom. Bo'ldi, borma. Man boraman, ketdim. Iyo, mani himoyam, nonim bor edi ham. Ey, Boshimga cho'mal kuni mana. Boshingni nima qilasan? Tumor. O'ttirasan, mana shuni o'ttirasan, jonim kam mani. Kreativ qil, man boray, narsalarim olay, qayerda o'sha narsalar? Akam ham o'ldida kreativ qilib. Bo'ldi, rahmat uka, rahmat, rahmat. O'zimga narsa olishim kerak. Acha, endi kechirasizlar, g'irromchilik qilib ketdim. Man narsalarimni topolmaydim. Temur, san narsalaringni topdim. Hamma nima qilay? Totem olish kerak o'zimizga. Aslahalar kiyamiz. San narsalaringni topdim deyapman. E, san narsalaringni anon kiyib olgan ekan zombi. Aytdim-ku, zombi kiyib olib boya. Ha, bo'ldi, oldim aslahalaringni. Manga endi dars berasan. Bo'ldi, o'lik. Man himoyam ham bor. To'xta. To'xta, man o'zim narsalarimni topay. Akam shunaqa o'zi o'ladi. O'luvdim. Ha, bu Ay, kallangni qo'yaman. Ha, kallangni qo'yaman. Gapingni. Ben topamadım, короче. Ya tegmayapti zombiga. Bitta joyga o'tiraman, bittasi tegdi. To'xta, o'ylayaptir. Man o'zimga daraja to'playman. Man nima qilay? Man nima qilay? O'zimga lapsam olish kerak. Lapsi oladi. Lapis qayerda ekan endi lapisda? Lapis, lapis. Yo'q, nima lava bor ekan. Bo'l, o'laychan qilur. Lapis olay. O'laychan qilay. Bitta qilich olay. To'xtatdi, hali emas, hozir. Men ketdim, chiq Ha, bo'ldi, endi bo'ladi. o'laychan qil. To'xta. Hozir to'xta, chiqayman uyimga. Darajam 4 bo'lib qoldi, eng yomon. Bo'ldi, men o'likun qilyapman. Qil. Survalga qil, survalga o'tkaz. Bo'ldi, men temir topdim. Temirlab boraman-da. Aqa, temirlab boraman. Temir. Uyimizga ana portladimi? Nima portladi? Hey, eshik qani? Ey, eshik bor, daraxt chopga eshik ko'rasan. Creeper portladi. Ey, unaqa daraxt topolmaysan, aka bo'ladi. O'rmondagi bo'ladi. To'xtasan. Aka, sen заебал. Zaynab, бля, Zaynab. Videoni to'xtatish kerak. Bola, bo'pti, shu payt videoni to'xtatish kerak. Bo'pti.